Ushbu platformamizda siz ingliz tilini boshlang'ich darajadan yuqori darajagacha mukammal o'rganishingiz mumkin. Salom, sizlar bilan Mr. Goodman va bugun biz ingliz tilida boshlang'ich qismida kerak bo'ladigan olmoslar haqida gaplashamiz. Bular demak personal pronouns, ya'ni shaxs va predmetni aniqlovchi olmoslar haqida gaplashamiz. O'zingiz bilasiz, shaxs olmoslarisiz biz gapimizni qura olmaymiz. Shuning uchun biz ingliz tilini boshlash jarayonida bularni yod olishimiz kerak bo'ladi. Demak, I bu men, you sen, siz, he u erkak jinsiga nisbatan, she u ayol jinsi, it hayvonlar va predmetlar, we biz, they ular. Ushbu olmoslar bizga gaplarimizda shaxs va predmetlarni aniqlashga yordam beradi. Va biz bir narsani yodimizda tutishimiz kerak. Ushbu olmoslardan so'ng biz fe'l ishlatamiz. Ya'ni verb bu fe'l. Masalan, o'zimni tanishtiradigan bo'lsam, I am Mr. Goodman. Ushbu gapda am bu biz uchun fe'l. I ega am kesim, ya'ni biz xohlagan fe'l. I, you, she, he, it, they, we. Ushbu darsimiz sizlarga foydali bo'ldi deb o'ylayman. Ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Bye.